Tumbayev, to'rtinchi Odilbek Abdumajidov. To'p jarima maydonchasida va gol! Hisob ochildi. Tezkor gol 39-soniyada Sug'diyona futbolchilari raqib darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'lyapti. Qahramonov yo'nalishi bo'ylab to'pni yetkazdi, himoyachilar qaytardi. Darvozabon xatoga yo'l qo'ydi va bu xatodan keyin Sug'diyona ikkinchi golni urdi. Ortga to'p tashlandi. Narxonovga tegdi va bu yerda Hasanov emas, Javohir Qahramonov qizganmadi. Javohir to'pni Narxonovning o'ziga qaytardi.